Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bitta stanogimiz почти tayyor bo'lib qoldi. Bu, ustalar, bu 230 lik universal qaychimiz. Ustalar, ko'rishlaring mumkin, bunga mana bunday tunukani kesadigan qaychi moslab berganmiz. Mana bu yoqda 1,5 ga 7 chopadi, ustalar, mana kallalar, ustalar. Bu stanogimiz tig'i любой joyga borib keladi. Masalan, ikkala 45 tova olib, orqasiga qo'yib, orasini любой razmeriga qo'yib ishlataverasizlar, ustalar, xohlagan joylarga xohlasalar. Bu yoqdan bitta 90 o'ng chap qilib yasaganmiz, ustalar. Bemalol любой razmerlarga terib ishlataverasizlar, ustalar. Kimga shunaqa stanoklar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran tagiga nomer qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar, ustalar. Bu stanogimizda общий 8 ta kallay bo'ldi. Bu kallayni o'zini ham zakaz olamiz, ustalar, sizlarga xuddi shu ko'rinish yetib boradi. Bu yoqda shartim uchun tepkisi bor, bu yoqda altair bo'lgan yo'q. Teshik ochib qo'yamiz, o'zlaringni kallaylarga moslab yasab beramiz, ustalar.